Ilmu tafakkurdan dilga yo'l ochgan, qalblarga beminnat mehrini sochgan, go'yo quyosh tafti yuzga kuchgan. Siz sabab har mahal baland parvozim, baxtimga bor bo'ling, aziz ustozim. Shogirdlar kamolin o'ylab tunu kun, halovat bilmasdan bag'rin etib xun, kelajak avlodning taqdiri uchun jonini ayamagan bo'lganda lozim, baxtimga bor bo'ling, aziz ustozim. Ustoz bayramingiz bilan tabriklaymiz. Doim salomat bo'ling, baxtingizga. She'rimizni aytaylik. Sizlarga mehribon ustozim, bayram muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Yashanglar. A'lochi bo'linglar. Rahmat. Ustoz, bayramingiz bilan tabriklayman. Mani o'quvchilarimga ham keyingi yilga Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Doim a'lo baholarga o'qinglar. Aytganingiz kelsin. Mayli, rahmat. Kelinglar. Bayramingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat. Baxtimizga doim sog'-omon bo'ling. Rahmat. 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 Qani? Rahmat. Katta qiz bo'ling. Yaxshi. Ustoz, bayramingiz bilan tabriklaymiz. Baxtimizga doim sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Katta rahmat. Buyuk inson bo'linglar. Sizni farzandlaringizga Rahmat. Ilohim, ilohim. Mayli. Assalomu alaykum, ustoz. Bayramingiz bilan tabriklayman. Sog' bo'ling, ustoz, baxtimizga doim. Rahmat sizlarga. Pastga tushamiz. Jamiladagi pistani qo'shinglar. Nima qilamiz bittasiga? Qo'shamiz. Tinchlikmi? Kelinglar. Ustoz, Va alaykum assalom. bayramingiz bilan tabriklaymiz. Baxtimizga doim sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. Sizlarga ham katta rahmat. Rahmat qizim. Rahmat. Sizni tabriklayman bayramingiz Rahmat. bilan. Doim baxtimizga sog'-omon bo'lib, bularga O'qishlarga nasib rivoj etsin. nasib qilsa, kelajakda vatanimizga xizmat qiladigan o'g'il qizlar bo'lib voyaga yetsin. Rahmat katta. Sog' bo'ling. Nasib qilsa, yil o'qilsa tadbirlar ishlash Aytganingiz nasib kelsin. qilsin. Mayli, rahmat katta. Assalomu alaykum. Bayramingiz bilan tabriklaymiz. Doim baxtimizga sog'-omon bo'ling. Doim sog' bo'ling. Ularga ham dars berish nasib qilsin ilohim. A'lochi o'quvchilaringizdan biri bo'lsin. Tabriklaymiz, ustoz.